Do'stlar, hammalarga assalomu alaykum. Sizlar bilan yana Retro Cars loyihasi. Xudo xolisi do'stlar, mashinamizdan sushilkadan olib chiqib, kraskaga aloqador bo'lgan hamma ishlarimizni bitirdik. Eshik kapotlarini taqdik. Do'stlar, eshiklarimizni gullarga bitta e'tibor qilasizlar. Ideal ravishda tekis bo'lib chiqqan. Hamma usta akalarimiz bilishadi, bu tekis darajasini chiqarish qanaqa qiyinligini. Endi eshigimizni bitta ochirishga e'tibor qilasizlar. O'zim atrajiniyni ko'raman. Do'stlar, bu hali polirovkasi shunaqa effekt beryapti. Xudo xolisa polirovkadan keyin mana shu zo'r effekt beradi. Do'stlar, ko'rib turganinglardek, umuman siklasiz, teshiklarsiz o'rnatib qo'ydik. Usta akalarimizga alohida rahmat. Professional darajada ishlarini bitirishdi. Mana bu ideal chiqyapti mashinamiz. Do'stlar, kraska jarayonlarini tugatganimizdan keyin xudo xolisi motor bilan hadovoy qismiga o'tamiz. Kuzatib boringlar, har bitta elementlarini sizlarga yoritib boramiz. Bizani qo'llab turishda davom etinglar, kommentlarni har bittasini o'qiyapmiz. Sog' bo'lasizlar.